Bu mamlakatning aksari aholisi kuniga atigi 2 dollar daromad bilan kun kechiradi. Ularning yarmini ayollar tashkil qiladi. Lekin Kobulning gavjum ko'chalarida ularni ko'rmaysiz va ahvollarini bilmaysiz. Taliban hukumati davrida ayollar ijtimoiy hayotdan butunlay g'oyib bo'lishgan. Uylardan tashqarida ishlash haqidan mahrum ayollar xayriya yordamlariga qaram bo'lib qolishgan. Yordamning qisqarishdan eng ko'p zarar ko'rayotganlar ham aynan shu ayollar. Iqtisodi eng zaif jamoalar yashaydigan Kobul tepaliklariga boramiz. Xonxishdan qurilgan uylar, chiqindiga to'la loy yo'llari bilan chiqib boramiz. Suhayla Niyozining eri Talibonning hokimiyatni qo'lga kiritish paytidagi janglarda halok bo'lgan. Bosit va chaqaloq Husna uning 6 farzandning ikkitasi. U bu yil jahon oziq taom dasturi yordamisiz qolgan 10 million afg'ondan biri. Ikki oy bo'ladi bolamga sut sotib ololmaganman. Unga sut botiliga ko'k choy solib beraman. Uxlab qolishi va uyg'onib ovqat so'ramasligi uchun dori beraman. Chunki uyg'onib qolsa unga beradigan hech narsam yo'q. Suhayla farzandini tinchlantiruvchi vosita sifatida ishlatayotgan dori hassosiyatga qarshi dorudir. Oilasi hozirda qarindoshlari va qo'shnilari tomonidan berilgan oziq taomga tayanib kun kechirmoqda. Xorijiy yordam shu paytgacha sog'liq sohasining butunlay qulashining oldini olgan, ammo ta'sirsiz qoldirmagan. Zubayda o'zining suyutag'azi chaqalog'i Habisani olib kelgan. Bu Afg'onistondagi yagona bolalar shifoxonasi. Bu esa 14 oylik Samiya. Uning vazni yangi tug'ilgan chaqaloqqa teng. Ular mamlakatdagi 3 milliondan ortiq to'yib taomlanmaydigan bolalar qatorida. Bu Afg'onistonning yosh avlodi uchun misli ko'rilmagan falokat. Muhammad Shafining ota-onasi vafot etgan. 18 oyligida uning vazni yarmidan kam. Bevisi Hayot xonimning aytishicha, toliblar unga bolani bu yerga olib kelishiga yordam bergan, ammo bundan keyin nima bo'lishini bilmaydi. Umidim faqat Xudodan. Mening boshqa boradigan joyim yo'q. Boshim qotgan, nima qilishni bilmayman. Kasalxona shifokorlari va narslarining maoshlari yarmiga qisqartirilgan. Oxirgi 2 yil davomida biz mamlakat bo'ylab vaziyat yomonlashganiga guvoh bo'lib keldik. Yordam ajonslari odamlarni ochlikdan saqlab, hech narsasiz qolgan kasalxonalarni faol ushlab va ta'minotlarni yetkazayotganini ko'rdik. Hozirda bu yordam miqdori keskin cheklandi. Zero xalqaro hamjamiyat ayollar haqlarini cheklagan Taliban hukumatiga pul berishni istamaydi. Where the Taliban government is imposing restrictions on women. Men hozirda Qandahorda bo'lgan Taliban matbuot so'zchisi Zabiullo Mujohiddan ularning siyosati haqida so'radim. Yordam yetkazuvchi mamlakatlarning Afg'onistonga mablag' berishini istamasligiga hukumatingiz siyosati, xususan ayollarga nisbatan cheklovlaringiz muammoning bir qismi ekanligini tan olasizmi? Agar yordam bizga bosim o'tkazish vositasi sifatida foydalanayotgan bo'lsa, Islom amirligining o'z qadriyatlari bor va ularni himoya qilish biz uchun muhim. O'tmishda ham mana shu qadriyatlarimizni himoya qilish uchun afg'onlar katta qurbonliklar berishgan va yordamning kesilishiga ham chidashadi. Mujohidning so'zlari bu onaga tasalli bermaydi. Uning eri vafot etgan va u bolalarni boqishi kerak. U bizga Taliban uni ko'chada meva sotishga ruxsat bermay, hatto bir marta habsga olinganini aytdi. U ismini aytishni istamaydi, lekin nazarga olinishi va so'zlariga quloq tutilishini xohlaydi. Men bu hayotdan charchadim. Hech bo'lmaganida ko'chaga chiqib halol ro'zg'or topishimga ruxsat berishlari kerak. Biz hech qanday yomon ish uchun tashqariga chiqmaymiz. Ishlamasam 4 farzandim nima yesin?
Shunday ekan, uning 12 yoshli o'g'li oilasini boqish uchun ishlashga majbur. Aksar kunlar bu oila millionlab boshqa afg'onlardek suv va quruq non yeyib, uyquga ketishadi va jon saqlashga urinishmoqda.